sakson beshga chiqqan otaxon yig'layapti aqiqada shuuddi shu masalani gapirsam aqiqada suhbatdan keyin yig'layapti nimaga yig'layapsiz otaxon desam yaqinda avoralik bo'ldim mana shuni manga maslahat so'radi ism qo'yib bering deb abdulloh deb qo'yinglar deb abdulloh qo'ysam haligi kelinim Ha bu eski ot bunaqa ism qo'ymaymiz hozir bunaqa ismlarni davri o'tib ketgan deb bir mazza bemaza bir betayin shohiuruhmi shohbozmi degan bir ism qo'yibdida voy beparosat aqling yetmaydi hali beri bunaqa narsaga aqling yetmaydi hali sani zimmangda mas'uliyat yo'q bu farzandingni haqqi sani zimmangda turganligini san bilmaysan nima qilasan kattalar ishiga aralashib shu bobomiz shu abdullo deb qo'ydilarmi bo'ldi shu farzandimiz shu bobomizni yoshlariga yetsin deb yaxshi niyat bilan qabul qilaver nima qilasan u qo'ymas ekansan nimaga u odamni dilini sindirib maslahat so'rab uni aytganini qilmaysan voy shunaqa ismlar bor hozir qo'yilyapti astag'firulloh debyuborasiz aqiqaga bordim to'yxonada taklifnoma berishdi navara navaramiz spartakni aqiqasi munosabati bilan yozilayotgan amri maruf dasturxonimizga marhamat voy spartak haligi yunonlarda bir tarixiy afsonaviy bir shaxs bu bu musulmon bo'lmagan bir shaxs yaqinda xorazmda aeroportdan samolyotga chiqyapmiz ikkita juvon yugurib keldi ustoz sizni tanib qoldik qo'lida bolacha mana shu qizimizni duo qilib bering dedi duo qildim ismi nima desam maysa dedi. maysa maysa haligi erta bahorda bundoq ko'karib chiqadigan o't o'lanlarga yetiladi. bitta quyosh bilan qurib ketadigan qazon bo'lib ketadigan narsaga aytiladi kim qo'ydi buni ismini desang kattalarimiz qo'ydi endi bunaqa ismlarni oxiri yo'q birodarlar bundoq ismlarni almashtirishlik shariatimizda vojib bo'ladi